Hali charchamayapsiz aytganman. Jim aka, hamma joyidami? Tanishtirasizmi bo'layotgan ishlar bilan? Bemalol. Shu nimani o'rab juda ham yaxshi qilibsizlar, iloji bo'lsa keyingi qavatda ham. Hozir biz 4-etajda Halil nimasini monolit plitani bosganimizdan keyin monolit qo'yayotdik. O'shanga hali temir stoykalar turadi. O'zi bugun yechtirib olganmiz. Ertaga shu yana 2-etajdan olib, tevaga ko'tarib 4-etajga tortib qo'yaveramizda zashitanga. Yaxshi bo'lardi. Keyin pastda tozalab tilloka bu tomonda ishlab yurishibdi. Ustalarning o'zlari ham o'sha narsalarni ham sal ehtiyotni qilib vaqtni bekitib qo'ysa yaxshi bo'lardi. Xo'p bo'ladi aka. Hozir biz 15 kunda ichida 5-etajga o'tdik aka. Hozir hammasi 28 ta kolonna qo'yib chiqamiz. Diafragma жесткости bor. Ikkita podyezdniki. O'shani ham qo'yib qo'yganmiz. Hozir отметка berib, rigilda palubkasi polniy tayini qismini nimasini tayinlab turib, qo'yib turib, hozir bolalar armatura baylashyapti. Armaturani to'qib bo'lishibdi o'zi. Yo'q, hisobda hali nimasini davom etyapmiz. Ichkari tomondan vaqti. Ichkari tomonda o'rtada o'slarda baylab chiqishyapti. Hozir bizning plan bo'yicha shanba kuniga 26-chislga apalubka qo'yib beton qabul qilishga tayyor bo'lamiz. Xudo xolasa. Shanba kuni keyin betonni qo'yib olsak, shu bilan apalubkaning ichida 3 sutka turadi. Yechmasdan. O'shanda kerakligi прочностьdan olsa, keyin apalubkani yechamiz. Yana tagiga ustimlarni qo'yamiz, страховка qilish uchun. Keyin уже menimcha seshanba yo chorshanba kuni plitalarni bosamiz. Plita zavodga aytilgan ekan, vaqt bo'yicha qo'yilyapti. Menimcha plita ham tayyor bo'lsa kerak zavodda. Xudo xolasa. O'chirish qalay ketyapti? Hozir maytda tayyor gazoblok kelyapti. Podvalni tugatganmiz aka. Hozir hammasi dual urilgan podvalda uborka qilib, tozalab, endi hozir 1-etajga chiqqanmiz. O'shani vaqtida kelyapti bizga gazoblok. Hozir proyekt bo'yicha gazoblokni наружный dualni urdirib yuborish uchun дополнительный konstruksiya bor ekanda, uni bir rom tomonga, eshik tomonga, bir chekka joylarga borgandan keyin o'shani усиление bor proyekt bo'yicha. Shuni alohida brigada svarshilari bilan gaplashganmiz. Hozir 2-etajga ular bajarishyapti. 1-etajda bitkazib qo'ygan ekan, hozir 2-etajga o'tishgan. Buni ko'proq yupqa gazoblokni ensizini ishlatishyapti-yu. Ko'proq shuna укреплять qilish uchun o'sha narsa qilyapti. Bunga yana ham xudo xolasa mashina bo'lsa kerak. Bag'da o'zi 30 lik, qalinligi 30 lik. Tepada ham наружный dualda 30 lik. Keyin buni blokdan keyin hali fasad bazaltoviy утепление bo'ladi-da, yana qo'shimcha. Bu narsani просто oxirgi borganda hali nima, dual tugayotganda eshik bo'ladi, balkonning eshigi bo'ladi. Xullas blok tugayapti, hali uni ijtimoiy ushamayapti. O'shaning uchun uголок bilan mana shunaqa konstruksiya bergan ekan. Rodbunga xudo xolasa ish juda ham oson bo'lsa kerak. Idealni tekkiz deb ol. Ha, shunaqa baribir nimasini, podmayak nimasini qo'yishadi. O'zini 5 mm, 7 mm gacha qalinligi bo'ladi. O'shanda normadan o'tib ketmaydi. Bizga ham o'sha variant qulay. O'shanda rodbunning kanon bo'ladi. Keyin ish ham sifatli bo'ladi. Yengil qilib keyin shpaklovka beradi. Kim xohlasa aboy, kim xohlasa u tomondan kirar ekan. Da, bag'da hali podvalda mana biz asosiy binodan lestnitsa podvalga tushish uchun o'zini koridor bo'lishi kerak. Shu koridor qilayotganimizda hatto polniy plita bilan yopib bormaganmizda, polniy monolit. Tevasida monolit quyilgan ekan. O'shanda oshib qolgan hatto stoyka. Hozir uni bitadan olib chiqsak,
Nari skladimiz bor, skladga bir yo'l olib borib qo'yaveramiz. Mhm. Shu bilan podval bo'm-bo'sh bo'lib qoladi. Xudo xolasa. Hozir mana shupurib, tozalab, ba'da nimasini ortib qolgan narsasini bir chekkaga yig'dik. Hozir bittadan olib chiqib qo'ysak, shu bilan podval ham porядка bo'lib qoladi. Endi ba'da hali podval noturar joy. Bitta joy sotilib ketgan. Hali qolganlar joy bo'sh turibdi, hali egasi yo'q. O'shaning uchun biz bilmaymiz-da. Balkim birinchi etajga. To'rga chiqay bo'ldi. To'rga chiqaylik. Hormanglar. Yo'q, hormanglar. Ugoliklar kraskalab qo'yilyapti. Ha? Ugoliklar kraskalab qo'yilyapti. Ha, kraskalab qo'yamiz. Zo'r. Urushdan oldin Zo'r. kraskalayapmiz. Hozir har bitta etajga suv olib chiqib qo'yganmiz. Aha. Mana g'ish urayotganlarga pastga tushmaydi endi. Har bitta etajda o'zini suv bor ekan. Keyin maytga har bitta etajga alohida tok olib chiqqanmiz. Aha. Har bir yoqdan perenoska bilan tortmaydi. Hali bu 20 kun oldin mana shu lestitsani qo'yganmiz. Hali podporkada turibdi. Bir xilgilari yechilgan. Aha. Kerakligini qoldirganmiz. O'sha olsa bo'laveradi buni, palkasini. Palkasini hozir nima uchun olmayapmiz? Bizga qulay variant. Hozir keyingi etaj tayyor bo'lsa, o'shanda birdaniga maytan olib qo'yganimiz yaxshi-da, o'shanda joy egallamaydi. To'g'ri. Yechib sirazi baqa olinaveradi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Birdaniga ustanovka qilib qo'yamiz. Assalomu alaykum Shavkatjon, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ba'da rigilga harakat bo'layapti. Ertaga armirovkani tugatib qo'ysak, O'sha to'qish ertaga tugadi, xudo xolasa. tugadi xudo O'sha xolasa. pastdan qaraganda o'sha aytdan qaraganda hammasi bitganga o'xshab turibdi-da. Ikkovi yon tomonga apalovkani qo'yamiz. Keyin konsol chiqayotgan joyda hali qo'yilmagan turibdi. O'shani ham qo'yamiz. Hormanglar G'ayrat aka. Yaxshimisiz aka, charchamasdan? Rahmat, Xudoga shukr. Ba'da bitta liftovoy qo'yilgan ekan. Hozir mana qurib qolgandan keyin bu tomonga qo'yib qo'yamiz. Shu bilan lestitsachilarni chaqirsa bo'ladi. Xudo xolasa. Zo'r. Lestitsani ham 5 kun bitta lestitsa tayyor bo'lyapti, 5 kun keyingi podyezdniki tayyor bo'ladi. Apalovkani rezultati. Apalovkani rezultati yaxshi. Ha. Betoni ham bunaqa tekis, silliq, chiroyli bo'lyapti. Odam qarasa juda приятный. Bu yaxshi apalovka o'zi bizga ishlarda ancha yengil qilib yuboryapti. Endi hamma narsani ham yaxshisi yaxshida. O'shada keyin kачествоga, asosiy narsa качество. Bunaqa u atayna krupdan shitovoy qilingan. Mana shu betonimizda 23,5 kuba birdaniga quyib qo'yaveramiz betonda. O'shanda 23,5 kuba hisobda 50 tonnada, 50 tonna nagruska. Ancha muncha taxtali apalovka chidamaydi. U keyin bunaqa nimasini как valna shunaqa nimani effekt beraveradi-da, taxta apalovka. Bu baribir boshqacha. Shu bilan keyin bizga дальнейший etaplarda перерасход, shkaturka перерасход bo'lmaydi. To'g'ri. Ham yubka sloy yegandan keyin ertaga yorilmaydi, tushib ketmaydi, boshqa nima ijtimo bo'lmaydi. Mana shunaqa faktordan biz maksimalni nimasini effekt qilib endi boshqa uylarda ko'rsiz, qalinroq shkaturka bergandan keyin iloji yo'q, u yorilib ketadi. Yorilib ketadi. Bu narsa Tim более hozir Rodband o'zidan oddiy shkaturkadan ancha o'zi yengil material. Baqvatligi baqvat. Shu plita beton quyganimizdan keyin plitani bosamiz. Plitani bosganimizdan keyin yana 4 kun, 5 kun apalovka qo'yib, monolitli uchastkalarda
quyib yuborganimizdan keyin balkon bir xilgi monolit bilan bergan, bir xilgi plitasi bilan bergan ekan. Shuni qilganimizdan keyin уже 6-etajga o'tamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, zo'r. Xudo kuch-quvvat bersin. Hisobda hozir plan bo'yicha hamma yoq ketyapti. Etap-etap. Mani fikrimda hozir biz bir oyda bitta etajda bitkizsak, sentyabrning boshida tom yopishga o'tamiz. Xudo xolasa. Keyin sentyabr oyida tomni yopib yuborsak, уже bemalol fasadchilarni tushirsa bo'ladi. Hozir sentyabrgacha biz parallelniy hozir gazoblok uradigan bolalar ishlash tez yetib olishadi. Halib aka ular 7-8 etaj ko'tarayotganda ular yetib oladi. Yetib oladi. Yetib olgandan keyin ko'ramiz. Men o'zim regulirovka qilaman. Agar yetib olgandan keyin ularda o'zi ham Rodman bilan shikaturka bizga qilib beradi. Balkim yetib olsa, uni pastga tushirib, bir yo'la shikaturkaga qo'yib qo'yaman. Чтобы aqa-baqa odamni yo'qotmasligi uchun. Zo'r. Alyansga ham bir o'tib ag'da ham bo'layotgan ishlar bilan bitta tanishtirsangiz, podushka quyib bo'lindi menimcha, xudo xolasa. Podushka quyilib bo'lgan. Hozir keyin dальнейший etaplarda nima qilinyapti hozir? Apalubka yechyapmiz hozir. Shogirdlarni Sardorbekka o'xshagan yaxshi hushyor, gрамотный shogirdlarni ko'paytirishimiz kerak demak. Ishni siz o'yingizga shogird. Hozir xudo xolasa ishlarimiz o'ja qilayotgan ishlarimiz o'xshab ketsa, уже kadroviy defitsit bilinib qoladi. Chunki O'zbekiston bozorida imенно mana shu qurilish yo'nalishida gрамотный odamlar juda kam. Iloji boricha o'ziga o'xshagan o'sha injiq ushlagan joyini uzadigan shunaqa odamlarni yig'ib, lekin o'zingiz aytgandek 1 yil 2 yilda tayyor bo'ladigan, endi institut bitirgan yoshlarni ham olib tarbiyalasak yaxshi bo'lardi. Hani ishini ustasi bo'lsa, umuman odamgarchilik, qadriyat tomonidan to'g'ri keladigan bolalar bo'lsa, komandani kattalashtirib kerak. Hozir данный moment bir kun oldin quyib qo'yganmiz. Podushkani qalinligi monolit quyib qo'yganmiz, bespрерыв, qalinligi 90 sm. Anaqa bilan pastagi bilan bir bo'ladimi? Ha, pastda podgotovka 10 sm-ligi bor ekan, keyin gidroizolyatsiya bor ekan, splashnoy. O'sha bilan 1 metr qalinligi. Sizlarga xorbeylar fundamentlarga yaxshimisizlar akalar? Jamasdan. Hozir apalubka yechilyapti. Apalubka yechib, hozir tayinlab, yo'g'lab, bir yo'li armaturning nimasini rupiskani baylab qo'ysak. Azizbek, assalomu alaykum, yaxshimisiz, sizmi? Charchamayapsizmi? Baylab bo'lganimizdan keyin apalubka qo'yishni boshlaymiz. Minimalniy endi 50 kuba zayavkani bersak, o'shanda zavod nasosi ham bepul beryapti. Buni qilganimizdan keyin kerakli joyga gidroizolyatsiya qilib ko'mamiz. Kerakli joyda mana uchburchakka o'xshagan monaqa chiqqan joylarda maytdan ochamiz. Maytdan ochamiz, bir yo'lik ham podzemniy stoyanka bo'ladi. Podzemniy stoyankani mana shu proyekt borligi bizda undan ham pastroq nimasini agar zamonaviy mana Xitoy kranda ustanovka qilayotgan bo'lsak, undan ham pastroqqa podushkani quyib yuborishimiz kerak. O'shaning uchun hozir birinchi lentishni fundamentni aylantirib, keyin kerakli joyga обратный засыпка maytdan olamiz. O'sha shag'alni, o'sha mana shu yerda kranda tagiga u ham 70 kubali podushka bo'ladi. Hatto ham 18 li armatura ishlaydi. 1000 metr 18 li, 100 metr 12 li armatura ishlaydi podushka kranda tagiga. Shu bilan ankerning boltlarni o'rnatamiz. Bizga 12 tonnali преимущество qanaqa? Ham baquvvatroq, ham uzoq ishlaydi, ham mana shu joyga qo'yib qo'ysak, hamma yo'q. Mana shu yerdan turib strelani bemalol yo'lgacha boradi. Hali o'shanda ham yo'ldan ham yana 1-20 metr o'tadi. Uchida 2,5 tonna olsa, sal beriroqda 20 metr beriroqda u bemalol 3,5-4 tonna olaveradi. O'shanda premoy mashina plita kelayotganlar, ichkariga olib kirmaymiz, tashqaridan bemalol olib любой joyga mana shu tomonda tursa, nari burchak ham, bu burchak ham, любой joyda
operativniy zaxvatka nimasini bemalol bizga yetib ortadi. Bo'ldi, o'shani harakatni qilaverishimiz kerak. Nu, Kraskalashayotgan edim aka buni. Armaturani. o'zi podushka boshlayotganimizda birinchi partiya kelgan armatura bor ekan. O'sha rossiyskiy armatura olamiz, ishlatamiz. O'shani 3-4 marta yomg'ir tagida qolib ketgan ekan, chizam bosgan ekan. Shuning uchun kecha Gasindan texnazor kelgan ekan. Mana shu tomondan bizga nimasini aytgan ekan, xullas spetsialniy защитный sostavlar bor ekan. Hozir bozorda sotuvda bor ekan. O'shani bir qator kraskalab qo'yinglar. Shunaqa zanli armatura nimasiga tushmasin. O'zi aslida podushkada baylaganimizdan keyin turganda bu narsani. Hozir mana 1 oyda ichida 140 tonna armaturani baylab chiqdik. O'shani 1 oyda ichida kamida 3 marta yomg'ir yoqqaniga bu oddiy temir emas. Bu armatura baribir po'lat. Buni uglerodi sodержание ko'p, zanglashga ehtimol katta. To'g'ri. O'zi yomg'ir bo'lmasa ham 90% namligi havo bo'lsa, ozonga yaqin kechasi mana nimasi ham sham ham tushadi-yu. O'shanda unga sham yengil tushib qoladi-da. Issiq sovuq nimasini o'ynaydi-yu temperatura. O'shanda sham tushib, shunaqa bir pasda, bu zang hisoblanmaydi. Bu patinada hisoblanadi. Bu естественный protsess. Baribir bizga замечание bo'lgan, hozir biz kraskalayapmiz. Hamma tomondan qulaylik bo'lishi uchun uni davlat talabidan tashqari baribir bu ham o'sha qanchadir zangni oldini oladi, xudo xolasa qanaqadir foydasi bo'lsa kerak. Endi foydasi bor. Gasin talab qilgandan keyin bunga eng yomon ko'rganim birov kelib birorta bir xato topsa, birorta ayb topsa, unga javob bera olmasdan pastga qarab turish eng yomon ko'rganim. Shuning uchun hamma narsani iloji boricha birinchi o'rinda vijdonan nima qilayotganimizni o'zimiz bilamiz, nima uchun qilayotganimizni ham bilamiz. Bundan tashqari shu davlat talabi, ya'ni qonun qoida. Bo'ldi Azizbek aka. Bu естественный protsess-da. Bu любой qurilishga borsangiz, mana shunaqa narsasi bor ekan. Vizualniy kontrol, vizualniy osmotr agar shunaqa talab bo'layotgan bo'lsa, biz iloji yo'q qilamiz. Da, bo'ldi. Bo'ldi zo'r. Bu Apolovkani hammasi shu Dimaga yetib kelgani. Hozir biz Toshkentga borib keldik. 3-4 ta rossiyskiy firmada aynalib o'tganmiz. Onajon bilan oxiri bu nemetskiy texnologiya bilan ishlab chiqarilgan Peri degan nomi Apolovka o'zi nemetskiy texnologiya bilan Rossiyada ishlab chiqarilyapti. Bu hozir batta liftovoydagi и диафрагма жесткостьdagi полный komplekt Apolovka. Keyin yana qo'shimcha дополнительно bunaqa усиленный stoyka, endi bu podkoz deyiladi. Ikki tomonga ochiladi. Bu Apolovkani ushlab turaveradi. Keyin dalneyshiga ishlash uchun nari tomonda yotibdi. Biz alohida yana усиленный hali rigilni tagiga ustunlarni qo'yamiz-ku. U ham teleskopichskiy stoyka deyiladi. Eng balandli joyiga 370 ga ochiladi. Eng yig'ib olsangiz 210 razmeri. Ochib qo'ysangiz 370 bo'ladi. Hammasida mana chekka. Nari qizil turibdi-yu. Bunisini aytyapsiz, stoykani. Mana shu stoyka. Keyin o'zi rizbali nimasi joylari bor ekan. Biz qo'yayotganimizdan keyin idealniy qo'yish uchun hatto rizbani aylantirsangiz 1 mm gacha regulirovka qilsa bo'ladi. Unaqa boshqa ustunlar bilan ana shunaqa точный regulirovka qila olmaysiz. Bu преимущество juda katta ekan. Keyin uni ishlash muddati 10 yil garantiya beryapti. 10 yil. 10 yil garantiya beryapti. Buni 600 ta sikl. 600 ta sikl, zalivka, raspalovka. Keyin agar ishdan chiqsa, mana bu fanera ishdan chiqadi. Buni ichida turgan fanera. Metalga hech narsa qilmaydi, xudo xohlasa. Metalga hech narsa qilmaydi. Endi uni ham bitta nimasini kraskalab qo'ysa bo'ladi. Mana bu, например, 3-4 yil ishlatganimizdan keyin. Metalga nechta sikl? Metalga nimasini kamida 10 yil garantiya beryapti. 2000 dan ortiq bo'lsa kerak. Hozir mana 600 ta sikl mana bu nimasiga beryapti. Buni ichida faneraga. Fanerani o'ziga. Mana shu binani o'zida 27 ta sikl bo'ladi. 27 ta sikl bo'ladi. Hozir uni nimasiga ishlatamiz. Hozir bundaqa lentishli fundament qo'yishni boshlaymiz. Hozir uzunisiga teramiz. Bunaqasiga. Uzunisiga terib olganimizdan keyin
davom etish uchun bizda mелкий щитовой опалубка bor, koreyskiy. O'sha qo'shimcha unga uylab beramiz. O'shanda iloji bo'lsa biror 100 kubaga tayyorlab nasoslarni chaqirib, bitta quyganimizdan keyin 100 kuba уже qabul qilgan bo'lamiz. Keyin ikkinchi etapda yana перестановка qilib, mana shunday qilib bitkazib qo'yamiz mana shu yerda. Zo'r. Zo'r, demak, tartibga umuman har bitta narsaga juda ham zo'r e'tibor bilan qilinayotgani haqiqatda ko'zni quvontiradi. Xudo xolasa barakamiz ham shunda. Xudo sizga kuch-quvvat bersin, hamma ustalarga. Qilinayotgan ishdagi jarayonni ko'rib, masalan, meni o'zimga qarab haligi Abdusha sizlarga rahmat degim kelyapti. Rahmat sizga. aytaman ham. Xudo xolasa bunaqa yondashuv bilan bo'lgan narsani oxirgi natijasi ham Xudodan so'raymiz. Haqiqiy ko'zni quvontiradigan, albatta kim yashasa ham mazza qilib har doim aytadigan gapim, olgan odam hech bo'lmasa ichida baraka top deb qo'ysa, Xudo xolasa bizni niyatimiz shu. Gap yo'q. Xudo xolasa. Rahmat Aziz aka.